Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan eng arzon tovarlarni olib, optim narxlarni sizlarga tavsiya qilamiz do'stlar. Do'stlarimiz hozir obunachilarimiz so'rashgani uchun biz o'yinchoq do'koniga kelganmiz. Kidis Qo'qon do'koniga sizlarga barcha mashhur o'yinchoqlarni hozir narxlar bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Ko'rgan mana qarab-qarada juda mahsulot juda ko'p. Optim va dona naqd olishlaring mumkin. Barcha viloyatga yetkazib beriladi. Faqat o'sha yo'l cross o'zlaringdan bo'ladi. Biz optim narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz do'stlar. O'ylaymanki, hamma uchun yaxshi video bo'ladi, xudo xolasa. Batafsil ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Do'stlar, yaxshilab joylashgan bo'lsalaring, chiroyli like bosib turib, videoni ko'raveramiz. Like bosmaganlarni nima? Otib tashlaymiz-a do'stlar, qaranglar. Ashna qilib bostingizmi like'ni bosgan bo'lsangiz, bo'lmasam biz videoni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, biz hozir sizlarga tanishtiradigan do'konimiz mana shu do'kon bo'ladi. Bu bino yangi qurilgan. Ko'rgan bo'lsalaring, do'kon vashi super. Kirgan odam maza qilib o'yinchoqni tanlab, optim va dona narxda xarid qilib ketishlari mumkin. Ko'ryapsizlar, hamma narsa bor. Manzilni aytib o'tkizamiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar do'stlar. Mana yuparamizda mana Farobiy bozor bor, bag'i yangi bozor. Mana tushunib olasizlar do'stlar. Endi ko'chaning nomini to'liq bilmaymiz. O'shaning uchun primer aytib ketyapti. Shu yangi bozorda hududiga kelsalaring, Farobiy bozor qayerda desalaring, mana Farobiy bozor, shu Farobiy bozorning yuparasidagi mana shu do'konimiz bo'ladi. Xudo xolasa hozir ichkariga kirib, barcha narsalarni tanishtirib o'tib ketamiz. Bu yerda do'stlar mana basseynlar ham bor ekan, yumshoq o'yinchoqlar, undan tashqari har xil mahsulotlar bor. Endi aziz do'stlar, sizlarga nima deydi? Arzon narxdagi o'yinchoqlarni bismillah deb mana kiramiz. Barchasini tanishtirib o'tamiz hozir. Bir boshdan harakat qilib, balajonlar uchun ko'ryapsizlar, samokatlar bor, eng arzon narxlarda o'yinchoqlar. Undan tashqari hozir baytdagi nima deydi? Mana u narxlari dona narxlar ekan. O'shani ham aytib o'tib ketyapmiz. Dona narxlar biz agar optim olmoqchi bo'lgan obunachilarimiz uchun 9% albatta chegirmasi bo'ladi. Har turdagi o'yinchoqlar juda ko'p mana. Hozir mana nima deydi, klientlar ham chatdalar. Harakat qilib hozir barchasini tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, kepka qali. Kepkalar ham mana bor. Undan tashqari mana kesalaring mana chiroyli qilib kutib olishadi. Undan tashqari o'tiradigan joylar ham bor. Kesalaring xushmuomalali. Aka-ukalarimiz mana shu yerda sizlarga barcha narsalar bilan tanishtirib o'tishadi. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz. Kepkaningizga beraman endi. Ismingizni aytasiz? Abdulvohid. Abdulvohid. Oltin sotish bilan shug'ullanamiz. Kidi Toys firmamiz O'zbekiston Belarusiya qo'shma korxonasi bilan hamkorlikda ishlaydi. Toshkent shahrida asosiy zavodimiz. Farg'ona vodiysida rasmiy dilerimiz, viloyatlar bo'yicha sotuvchilarga ham eshiklar tagigacha borib beriladi. Zavod narxida. Zavod narxida. Sotuvchilarga zavod narxida hamkorlik qilgan bo'lsa, borib dastavkasi bilan bo'ladi hammasi. Dastavkasi ham bepul qilib yuborasizmi? Dastavkasi 1% qo'shiladi, lekin zavod narxida. Zavod narxida. Mahsulot zavod narxida boradi. 500 xil 600 xil yaqin assortimentlarimiz bor. Mana ko'rib turgan mashinalarimiz, Legolar, kaleskalar, supermarket, hadunoglar, hammasi mana shular samokatlar zavod narxida. Zavod narxida. Endi mutaxassis o'zingiz iloji boricha o'sha nima deymiz? Hadavoy narsalar. Chunki hozir biz baytda bitta-bitta aytib o'tsak, to'g'risi bilmayman, 2 soat vaqtimiz ketib qolar ekanmi-da. Iloji boricha o'sha o'zingiz tushuntirib, ma'lumotlar bera olasiz. Qaysi narsa yaxshi ketadi? Misol, o'yinchoq bilan shug'ullanadigan odamlar ham, misol, qaysi bir yangiliklar sizlarda borki, ular mo'jiz bilishmaydi. O'shalarni misol yangilikda aytib, hamma narsani to'liq tushuntirib, narxlarni aytib, o'sha aytib o'tdingizki, o'sha hozir mana narxdan ko'ra yana 9% sotuvchilar uchun chegirma bo'ladi. Chegirma bo'ladi. Dona narxlari yozilgan. Aha, tushunarli. Qayerdan boshlasak endi o'zingiz? Bismillah deb biror joydan boshlab olaylik. Hamma narsamiz hadoy hozir bugungi kunda dolzar o'tirgan, hozir siz dasterlardan boshlaymiz. Ketdi emasam o'sha tashqariga. Yo'q, bu yerda bor ekan-a. Har xil bor, bitta. Aha. Hozir 50 xil 60 xilga yaqin dasterlarimiz bor.
eng arzoni 100 ming so'mdan boshlanadi. 100 ming so'mdan boshlanadi. Narx bo'yicha uyalib qolmaysizlar. Narxi yo'q, zo'r xudo xolasi. Uyaltirmaysiz. Bo'ldi. Xo'p, mana eng kichkinasi. 100 ming so'm boshlangan, 120 ming so'm. Bu qanaqa bunday kattaligi? Xo'p, kattaligi, razmeri, diametri 1 metr 14 santimetrga, chuqurligi 25 santimetr. Tayyor shirlarni massajlaysiz. Bu nima ekanda haligi hovliga bunday qo'yib o'tiribmiz masalan qilib. Buni kattasi, kattasi. Bu kattamiz mana shu eng katta bizdagi hozir eng kattasi. Diametri 4.57, ya'ni 4 metr 57 santimetr, chuqurligi 1.22, 1 metr 22 santimetr, suv sig'imi 16 tonna 800 litr. Katta basseyn ekanda. Katta basseyn bo'ladi. Kalla tashlaydigan. 5 ta 6 ta katta odam bemalol cho'milishi mumkin. Komplektida filtri bo'ladi, keyin zinasi bo'ladi. Ha, o'zi bilan, ha? Ichida komplektida bor. Komplektlar do'stlar. Narxini nechta bilarkan men shuni? Narxini oxirgi narxi 5 million 600 ming so'm. 5 million 600 ming so'm. 5 million 600 ming so'm. Bundan kichkinarog'i bor, to'rt burchakligi bor. Keragan bo'lsak, razmeri 4:2, chuqurligi 1 metr. 1 metr. Buni ham komplektda filtri bor, shotisi bor buni. Bu mana oldida shunaqa yangi bunaqa tragichlari bormi? Mana shu karkasi bor. Yig'iladi mana shu holatda. Baquvvat yaxshi narsa. O'sha o'shanga nima? Umruzo yaxshi xizmat qiladi. 4-5 yil yaxshi ishlatiladi. Amazon narxi. Narxi 5 million 100 ming so'm. Narxiga ham arzir ekan. Yaxshi. Bundan ham kichkinarog'i bor. Hop. To'r burchi bu ham. 3 metrga 1.75, chuqurligi 80 santimetr. Buni ham o'sha komplektida filtr zinasi bor. 4 million 158 ming so'm. Qani arzonroq variant ekan, ha? Arzonroq variant. Undan ham arzonroqini oladigan bo'lsak, 3.66 diametri, 99 santimetr chuqurligi. Hop, buni ham o'sha bir xil komplektida o'sha narsalar bor. 3 million 168 ming so'm. Undan ham arzon. Aman sizga to'g'risi qoyil qoldim. Hamma narsani batafsil tushuntiryapsiz to'g'risi. Mana kichkina kichkiroqlar ham bor. Ha, ishlar ham. Diametri 3.66, bular karkassiz. Bular suv to'ldirilgandan keyin o'zini o'zi ko'taradi. 3.66, chuqurligi 76 santimetr. Komplektida filtri bor. Filtri bo'lganligini hisobiga 1 million 188 ming so'm. Buni filtri kerak emas deydigan mijozlar bo'ladigan bo'lsa, 500 ming so'mdan filtrsizi bor. Filtrsizi. Filtrda qulayligi suvni har 2 kun 3 kunda 4 tonna suv to'kib tashlanmaydi. Ha, o'zi tozalanadi. O'zini obrabotka qilib turadi. 15 kunda filtrda ichidagi apparat almashtiriladi. Arzimaga qilib turadi. Xullas arzon shu. Legitim. 420 ming so'm. Narxini so'rashdi. Kachalana, u qas yaxshi narsa ekanda o'zi. Bundan yana kichrak ketaveradi. Hozir sizda 100 ming so'mdan boshlab 100 ming so'mdan 6 milliongacha bor. 6 milliongacha bor. 6 millionligiz bitta tashqaridan deyman. Mana. Ha, shunday. Ko'rsat. Narxi 5 million 600 ming so'm, o'sha skidka narxi shunaqa narx chiqadi. Xolasiz endi bu tarafda mana mahsulotlarimni ko'rsatishni boshlaymiz. Mahsulotlarda. Mana bu Legolar. O'sha aytib o'tganimizdek, zavod narxida qo'shma korxonada ishlab chiqiladi. Hop. Eng kichkinasi 7 ming so'mdan boshlanadi. 7 ming so'm. Pastda turibdi. Hozir men ko'rsatamiz. 7 ming so'mdan 270 ming so'mgacha bor. 270 minggacha bor. 40 xil 45 xil assortimenti bor. Hozir albatta hoziroq turibdi, joyimizga sig'magan. Ko'rsatamiz va tasvir ularda ham meshokda mana ichini ko'radigan bo'lsak, mana to'plilari bor, ko'rish osonroq. Buni o'zi ko'rinib turibdi. Sifati yaxshi. O'rta Osiyoda, O'zbekistonda shu ko'zga tushgan, ishonchli, yaxshi sinovdan o'tgan firma. Mana bu qarab bunaqasi ham bor ekan bular. Chamadonligi bor, konteynerligi bor. Hozir bu mana narxi, shuni narxi 36 ming so'm mana shu. Agar optimga olsa yana chiqadi. 36 ming so'm optim oladigan bo'lsalar, shu 9% skidkasi bor. 9% skidkasi bor. Agar ko'proq olinadigan bo'lsa, undan ham ko'p olinadigan bo'lsa, zavod narxida beriladi. Zavod narxi arzonroq. Do'stlar, barchalaringizni taklif qilamiz. Keladigan obunachilarimiz kelib, bitta kirib, hatto bitta uncha olib ketinglar, ko'rasizlar, maza qilib. Nima deydi? Kirsalaring bir boshqacha bo'lganda. O'zim ham maza qildim to'g'risi. Hali bozordacha tiqilib yurgandan ko'ra, anaqa kirib bemalol sayohat qilib, devonlarimiz, nimalarimizda o'tirib, kreslolarda maza qilib savdoni qilib ketganlaringizga yetmaydi do'stlar. Charchoqlaring shunaqa darajada chiqadi, ishonaveringlar. Bo'lmasa qayerdan endi yana nima? Qiziq narsalarimiz, metal mashinalarimiz bor. Ha, o'sha metal mashinalar bir ko'rsataylik shularni. Metal mashinalarimiz bor. 150 xilga yaqin modelimiz bor. Bu nasta yashishi nima ekan, ha? O'sha haqiqiysini modeli ishlab chiqarilgan, 36 ming so'mdan boshlanadi. 250 ming so'mgacha bor.
İstelgen model bu, fakat jim yok olmaz. Şunlarla. Bu şu ayeti ötkenizde eşikler açıladı, kaputlar açıladı. Eşik, kaput, bagaj açıladı, svetlo müzikaları bor. Yani dostlar kuruyorlar, bana her halden bor. Mercedes, Benz, Toyota, Lexus. Bana şunu içmeyin, bana şunu ayıp var. Narkı bor, teyde o. 168 misin? 168 misin? Aman 6x6. Bunu obersiz, balayam, ne dedi? Oyuncağı da başka oyuncağı halime yok da geri. Tepip, örüp, atıp, meneş. Kişi robalar gibi, maydalar var. Bu tarafından böyle koyganmış. Bana dostlar, oyuncağlar koyduğunu tankiler bitti. Jiguli'ler var eken diyor. Tesla. Tesla'lar var. Dodge, Ferrari. Dodge hakikaten. Maşinanı zora. Audi, BMW. Kore aslan dostlar, kaygı bittin ama neydi? Zavodki çüşüp agendik oranı yaptı. Lamborghini var bana. Bugatti'nin keçhul modeli var. Mercedes limuzin. Bana bana sen betlendi, kursatı. Range Rover. Ha, Range Rover'lerden var ikene. Ha, bana. Hazır betki asart demediniz, sıkmayın yani, doğrusu. Yine var ha. Yine başka modeller var, optimali modellerimiz var. Tipa değil mahsulatlar ha. Bu mahsulat Trek. Ano poyga maşını oynaladı, yığıladı, yol yığıladı, katta yol boladı. Maşınaya batareyka koyuladı, ikide maşını bir bilen poyga oynaydı. Şunaka bir bilen kuleşmeçe oynaydı. Ha, ikide maşını anıp bir yolu var. Koyuladı. Hiç pul bunu narkı şimdi? Bunu narkı 400 milisim çıktı, bu yakısı, katistivası yakısı. Arzon masalat, arzon rağiyen bor. Ha, bor. Klasmasiyi bor. Bu katistivası yakısı rağiyen. Uzak işledi gönü. Kupra hizmet bulandı. Endi manolarizdan bir manolariz nech pul darmish mahsulotlardan tushuntiradigan bo'lsa, bular 5 ming so'm. Katta chillab yonadi. Sveta muzikasi. Bu ham shunaqa narsa. Yosh bola chega maza. Ha, marojnachalar. Bularingiz asosan mana shunaqalar, shu 5 mingdan 5 ming, 4.5 ming so'm. 4.5 ming so'm, kichikrog'i. Haligi 5 ming so'm razis qilish mumkin. Asad vibri bormi? Yojikchalar yonadigan. Xo'sh. Endi yana do'stlar bitta sharoitni aytib o'tib ketaylik. Super teleskalar bor ekan. Mana kelib, teleskada bemalol harakat qilib keta olasizlar. Buni nimasini aytishdi? Bu koronavirus paytida chiqarilgan ekan. Buni ushlagandan keyin, ha, antibakterial deyshtdi. O'sha ushlaganingizdan keyin o'sha nechidir obrobot, o'sha nechidir minutdan keyin o'sha obrobotga qilib, sekunddan keyin hech qanaqa virus qoldirmas ekan. Juda yaxshi narsa ekan. Mana bemalol kelib, mana do'kondan maza qilib, aylanib, farzandingiz bilan kelib, savdoni qilib kelsangiz bo'laveradi. Endi hozir mana shu kattalarni aytib o'tsiz. Aka, xadonovlarimiz ham borki. Xadonovlarimiz. Xo'p. 1 2 3 4 5 10 xil osha xadonovimiz bor. Bular ham o'sha o'zimiz O'zbekiston mahsuloti, sifati yaxshi, puli yarasha. O'zbekiston ishlab chiqarilgani bilan Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, qo'shni davlatlar hammasi eksport bo'ladi. Sinovdan o'tgan. Xotirakalar. Atroflari yoniyapti, juda chiroyli. O'zim ham berdim farzandimga mana shu yerdan. Allohga shukr, o'sha arzon nogamiz, lekin xizmat qilyapti do'stlar. Vobsha o'zim xursand bo'ldim, ham arzon, ham yaxshi, xullas. Unaqa katta nimadan ko'ra yaxshi. Endi xadonoylaringiz eng arzon necha puldan, necha pulgacha? Hozir bizda 145 mingdan boshlanadi. 145 ming so'm. 242 mingacha bor hozircha. Yana yangi modellarimiz kelyapti, ularga qo'shiladi. Bular mana shu ikkalasi narxini aytib ketdingmi? Mana shu eng arzon variantimiz. Mana shu. Eng arzon variant 145 ming so'mlik. Bunisi 230 ming so'mlik. Bundan ko'ra qimmatroq mana bunisi, hozir men. Ha, mana u ham baqvat ekan-a, bancha. 242 ming so'm. Do'stlar, hamma rasvetkasi bor. Hozir sezon, agar o'sha akamizga chiqib olsalaring, ko'proq olsalaring, o'sha zavoddan chiqib turgan narxida berishadi. Bemalol foydani qila olasiz. O'zingiz uchun ham olsangiz albatta ko'proq narsa olsalaring, albatta bunday chiroyli narxlarda qilib berishadi. Endi kim yaxshi kun balajonlarimiz eng sevimli trendda bo'lib turgan narsalari. Samokatimiz ham 15 xilga yaqin assortimenti bor. Hozir siz to'satdan kelib qo'yganingiz uchun to'ldirilmadi, to'g'risi. Kamayib qolgan, tashqarida ham 10 xil assortimentimiz bor edi. Eng arzoni 140 ming so'mdan boshlanadi. Вообще mazza, zo'ri 140 ming so'm. 140 ming so'm. Hozir cho'ntak bo'lib qaytgan, to'g'ri. 70 ming so'mgacha bor. Narxi vobshe 70 ming so'mgacha bor. Men buni to'g'risi boshqa joylarda ko'rdim. Endi 400 mingga ham ko'rdim, 500 mingga ham ko'rdim, lekin misol, mana shu 140 45 ming dedingiz-a, bunga olib berishga misol
Arınmaydı da adam. Misal sinseye ne yaptı haberi var. Yerese ya, sınat kılardı. Haa, şu mayıtlı aramana işleydi. Şu ayet muhakçı ben ki, turizm illigiyem, şunu ben işeydi. Arzandım, kud düşündüm ben işeydi. Hazır en kımmatı? Hazır bette en kımmatı yok, bu 215 bin simli değil mi? Haa, bu sizi yem kutlar adamı. Uziz neç kilasız? Ben 72 kilam. 72 kilam. Katta bugün çe ben işe uğrarken böyle dostlar bana o kadar. Batarya koyuladı. Yani sete müzikası var. Haa. Yanlış sıyıklar yanardı, o müzik zor. Bir şey dağışat eken. Hazır, bana şu neyse, narkı ne 210 bin sim. 210 bin sim. Yumuşak eken ama nasıl uzun. Bu tormızı bu. Haa, tormızı. Bunlar hem, uşa. Meşit tekrar, hemen uşa. 145 binden uşa tepek bir tarla orada. Başla, 145 bin. Şimdi, bana şarait dostlar. Bana şarait. Sizce kereyim şarait, bana alıp faydalanın dostlar. Aldım buna hangi de oturuş bir nima bo'lganda orzu bo'lganda endi o'zimiz yoshlikda hozir qarin qanaqangi sharoit qo'yishdi. Bular hozir mana shu partacha mana shu ikki komplektda endi. Buni bo'yi baland past bo'ladi. Balajonga moslab berish mumkin. Bunisi ham baland past bo'lar ekan. Stolas bilan bo'yi baland past bo'ladi. Qizaloqlarimiz uchun va balajonlarimiz uchun mana olib turib uyni bir chekkasiga qo'yib qo'ysangiz ham aziz do'stlar hiç kanaka bir meşayeti yem yok, bir çıraylı cüde zor parta çabuk. Narkiyen o şey, o zıhtayla işler çıkarıyken, narkiyen çoğun teyip var, 500 misin. 500 misin. Mebelçi geset sizem, çünkü var kalemiz. Ya aşık bu maşa. Aşık etmesi. Ben o zaman doğrusunu etsem, bitti küçükken stol çakıldırdım. O şey, adaş mesela 200'ü kança gelmiş şu bitti de, stol da uzu da. Şu an çün, bunu o tayyör hem temirliydi bu. Adam kalıp, su akışlattın. Kızılar azmıyor, bana pas var. Hoş. Narxi 500 ming so'm. Albatta ko'proq olasiz. Ikkasi bor. Bor. 20-si bor. Endi mana shularni ham bir. Bu mashinalarimiz, bu mashinalarimiz ham o'sha eksport bo'ladi. Hammasi o'sha davlatlarga eksport qilinadi, sinovdan o'tgan. Eng arzoni shu 75 ming so'mdan boshlanadi. 75 ming so'mdan boshlanadi. Hop, 300 minggacha bor. Vabshe zo'r. 75 ming so'mdan boshlanar ekan do'stlar. Vabshe narx super narx to'g'risini aytsam mana bag'da ana qalari ham bor ekan. Kvadrat siklchasi. Mana shu 185 ming so'm. 185 ming so'm-a? Ha, men saqlamay degan ekan. Narxini do'stlar, agar narxi ma'qul kelsa, kommentariyga bitta yozib yuboringlar. Ekranda mana shunda nomer o'tyapti, o'shanga telefon qilsalaring. Bunisidan deysizlarmi? Mana manosi ham juda chiroyli ekan. Bunisidan deysizlarmi? Buni chiqarib yuborish oradi. Xohlasalaring kelib xarid qilinglar, xohlasalaring ekranda nomer, shuni telefon qilsalaring, zakaz bersalaring chiqarib berish oradi. Xo'sh. Buning eng qimmati endi sal nariyoqda shekilli. Ha, qimmatlari aka bu tarafda. O'shani bitta ko'rsatib boraylik. Erinmasdan hamma narsani ko'rsatib chiqishyapti do'stlar. Mana bunisi 170 ming so'mlik. Ha, bu ham ruchka bilan yetalab yurish mumkin yosh bolalarda. Hop, kattarog'i mana bunisi 240 ming so'm. Bundan kattasi bor 280 ming. Buni ham ruchkasi bor edi, hozir tugab qoldi. Ammo buni qulayligi shunday ekan, ham ruchka bilan balasal o'zini bilib olgandan keyin o'zini qo'yish mumkin. O'zi bola o'zi minib yuradi. Sharoit zo'r. O'rsini sizlar kelishligini bilmagandik. Ulgurmadik. Yig'inlarimizni olib chiqib joylab ulgurmadik, tugab qolgan. Do'stlar, bu yerda shunchalik tovar ko'p, mana balajonlar uchun oshxona jihozlar nima deymi endi? Mana shu oshxona pasuda moykamiz, gaz pasuda moykamiz, batareykada ishlaydi. Rakvinasiga suv chiqadi, suv tortadi. Kaknasda yaxshi ekanda. Haqiqiy yo'qsatib ishlangan. Buni to'rt xil hozir assortimenti turibdi mana. 624 ming so'm, 459 ming so'm, 363 ming so'm. Mana shular. Poyezdlar katta 4,5 metr bo'ladi daroshkasi mana shu poyezimiz daroshkasi. 270 ming so'm masalan. Tutun çıkarıp yoradın aşk poizini. Neç bölünürsün? 270 mi insan? Bu 270 mi insan? Wow. Yok, daroşkaz kalta rağı var ki ben 222 mi insan? Poizli lokomotiv bir kıl. Eğer kare, hazır mıyım şunu olamam. Bünge koşup yana 5-6 tane arsalar da olamam. Skitke boladı mı? Skitke boladı. Boladı, yana çıkadı. Dostlar, işte yapsın. Ben hazır video devamında bu arsalar inimi bugün yok. Sizlarni foydalaringa xudo xolasa men aytib ketyapman, chunki 270 ming so'm do'stlar vaqti zo'r narx, sababi 4 metr uzunlikda bo'ladi deyaptilar. Hozir men o'zim narxini eshitib o'zim hayron qoldim, mana shu foiz. Ma'qul kelsa olinglar, maza qilib farzandlaringizni o'ynanglar. Bundan tashqari yana bitta narsalar qo'shib olsalaring, aytib o'tishgandek 9% skidkasi bilan erishasizlar do'stlar. Yana nimalaringiz endi hozir? Chaqaloqlar uchun shidiroqlar bor.
Sifat yaxshi sizlarimiz. 35 ming so'm. 35 ming. Yosh bola og'ziga solganda tilini og'ritmaydi. Aha. Yaxshi taraf, plastmassasi uchun pishivoy oziq-ovqat mahsulotlari ijob beradigan. Endi qo'pol qilsa, yeb olsa hazm bo'lib ketaveradi. Tushundim. Boplaringizni. 35 ming so'm. Buningiz rolda o'zimi bu? Bu rol emas. Batareykada ishlaydi. O'shani mashinani yaxshi ko'radi-yu hozir balla. Rolga o'tirib oladi. Batareykaga qo'yiladi, kayk mashinaga o'xshagan. Powerotniki bor. Stop starti bor, signali bor. Necha pul ekan bular? Hozir. Xo'p, bu 95 ming. 95 ming. Nasi 73 ming so'm. Buni oddiyroq variantlari bor, 17 ming so'm, 20 ming so'm variantlari bor. Bor, ulardan. Nima deydi? Cho'ntagingizga qarab, aziz do'stlar, zakazni bera olasiz bemalol. Chunki do'kon katta, hamma bob, omma bob qilib, har xil tovardan taklashgan, hamma cho'ntagiga qarab bemalol xarid qila olasiz. Osh endi yana nimalarimiz? Endi qizlarga ko'rsatmadik. Qizlar qatoriga o'tsa, agar qizlarga mahsulotlarimiz bor. Aha. Men do'stlar erinmasdan, to'g'risini aytsam, yaxshi tushunadigan odam bo'lsa, baribir hamma narsani tiniq qilib ko'rsatishadi aytib. Menga ham yaxshi, sizlarga ham yaxshi ko'rgandim deb mazza qilib, hamma narsani tushunchani aniq qilib olasizlar-da. Qizlar uchun gitaralarimiz bor. 57 ming so'm. Batareyka qo'yiladi, Sveta muzikalari bor o'zida. Bo'la ishlaydi o'zi. Strunasi ham ishlatsa bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi, ha. Haqiqiy deb chiqmasa ham o'yinchoqni nimasini beradi effektini. Katta kichkinasi bor. Aha. Kaleskalarimiz bor. Antoshka kaleska, to'rg'ildirayli bilsiz, yoshligimizda bo'lardi, yetadi. O'sha kaleskalarni ko'rsatamiz. Hozir yig'ilmagan holati. Aha, yig'iladi. Narx 96 ming. Xo'p. Tepada doskalarimiz bor mana, yog'ochli doskalarimiz. Sifati rasa ham zo'r. Bir tarafiga markerda, bir tarafiga milli yoziladi. Katta kichkinasi bor. Kattasi mana 475 ming so'm. Aha. Xo'p, kichkinasi 337 ming so'm. Bundan ham qizaroq bor, yonida bu plastmassaligi. Aha. 420 ming so'm. Buning yonida mana almazli mozaikamiz bor. Qizlar o'zlari Kashta degan narsa bo'lardi yoshligimizda. Kashta tikishga iplari, ignasi, o'sha materiali ichida bo'ladi. Narxi ham bunaqa qimmat emas. Masalan, 139 ming so'mga. Arziydi. Arziydi. Orinmaysiz. Orinmaysiz, to'g'ri. Xo'p, yonida endi ko'rinib turganimizda 440 ming so'm Triumona bor. Aha. Ana qizlar kichkina qissalarimizga. Bo'yanchiq nimalarga qiziqadiganlar? Shunaqa. Aha. Xo'p. Yonida endi muzikal instrumentlarimiz turibdi mana. Udarning naborimiz. Aha. Och yig'ilmagan bu yig'sak kak nastayashi. Haqiqatan ovozlar zo'r, effekti zo'r. 919 ming so'm, 594 ming so'm. Sintezatorimiz bor mana, 245 ming so'm, to'rtta ishlaydi. Bu ashi katta ekan. Telefonni AUX'da ulab turib, bemalol ana karaoke qilish ham mumkin. Bu hozir mana shunda sharoit zo'r ekan, lekin musiqaga ijodi bor balachani o'zi qiziqishi bor bo'lsa, musiqali shkolalarga bemalol javob beradi talabiga. O'zi bundan keyin o'zi o'shish ham yaxshi bo'ladi-da, lekin timbol statiyasi hozir telefonga ham ulotsa bo'ladi-da, shu zo'r deyapti. Tepadagicha qizlar, qizlar janga. Pianinamiz 910 ming so'm ekan, fortepiano. 910 ming. Mikrofonchi ham qo'yib. Mikrofonchasi bor, o'sha ozgina effekti bor uning. Gapirsangiz, ovozingizni o'zgartirib, sal kuchaytirib beradi. Hamma glavni nima ekan? Qo'rchoqlarimiz, sifatli qo'rchoqlar, may-may firmaniki. Aha. Zakaz qilganmiz, o'zbekcha gapiradi ular. Hozir sizga bittasi. O'zi Xitoydan, ha, bu? O'zi Xitoyda ishlab chiqarilgan, o'zbekcha. Sizlarning zakazlaringiz bo'yicha o'sha Hozir men batareykasi bo'lsa, ishlatib beraman. O'zbekcha gapirtirib boraman deysiz. O'zbekcha gapirsiz. Yo, bu Xitoylik ekan. Xitoylik ekan, ha? O'zbekcha qaysi gapirib turadi, balla? Azizaxon. Ey, Azizaxoni bor ekan, qaranglar. Azizaxon. Azizaxon ismli qo'g'irchoq. Azizaxon. Hozir zakazga chiqarilganda o'sha. Ha, aytinglar. Xitoydan zakaz qildirilgan ekan, do'stlar. Ismi Azizaxon bo'lib kelibdi. Hozir. Buni batareykasi o'sha ko'p tursa batareyka tugab qolmasin degan maqsadda batareykasining orasiga plomba qo'yiladi buni. Aha. O'sha plombani olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Aha. Bu batareykasi o'tirib qoldi. O'tirib qoldi o'zi. Plombasi olingan ekanda. Ha. Mayli, hozir keyinroq bir tayyorlab qo'yishadi, ko'rsatamiz. Boshqa narsalar ko'rsatib tursak. Bo'ldi. Endi Mana qo'g'irchoqlarimizni 10 xilga yaqini bor, assortimentlari bor. Sochlarida, kiyimida, bo'yida farqi bor. Sochlari ham ozidan semizligida. Dumoqchalar, qaranglar do'stlar. Mana hammasi. Mana sifat yaxshi. Puliga arziydi. Mana shunisi 38 ming so'm. Shuni ko'rsangiz, o'zingiz bilasiz. Nima ekan, yumshoqgina ekan. Og'irgina ekan. Hali bali ham chustut qilar ekan buni. Ko'ringlar, ishlab.
Qo'ldan ham ko'tarib Mana shuni ko'rsatib qo'ydim-da, endi shuni aytmoqchi bo'ldim. Mana shu avtomatimiz, bu mexanizmga ishlaydi. Komplektida shlem bo'ladi. Hop, bunga hozir lazeri bor, o'zini komplektida batareykasi ichida bor. Achkisi, granatasi. O'sha digidiga o'ynardi yoshligimizda. 214 ming so'm. Biz yoshligimizda taxtada o'ynaganmiz. Haligi stollardimdek qishiq bir tomon orqa nimasi bo'lardi o'shanda. Hop, bu avtomat naborlarimizni hozir ko'rmadik. Yaqin 10 xil oshiq assortimenti bor. Aha, hozir aqda. Blasterimiz o'q otadi bu. Ha, bu otadi o'zi. O'q otadi, magazinni o'zi o'zi zaryad qiladi. O'zi nasi kompressori bor. O'qni siz knopkani bossiz bo'ldi, o'qni joylab turib. Haqiqiy avtomatda ishlaydi. Hurmatli do'stlar, bu narsani menimcha hamma yaxshi ko'radi, chunki o'zim ham yaxshi ko'raman. Uyga qo'yib qo'ysalar ham juda so'n narsa turadi bu. Narxlarini ko'ryapsizlar. Bu albatta yanada tushadi. Mana hozir buni bir dona olsangiz, mana shu narxda bo'lyapti, 220 ming so'm bo'lyapti. Bular o'sha lateksdan ishlangan, yumshoq, ichiga sintifon to'ldirilgan. Hammasini ovozi bor, ovoz chiqaradi bular. Zo'r ekan. Bular o'sha hozir kit parad bo'lib turgan. Inshaalloh Hulk, Stark, Kapitan Amerika, Chilavik Paul. Bular o'xshatganini qarang mana. Hozir bitta rasmga olsam mana shu yerda. Xo'sh, endi yana nima? O'zimizni buni qo'g'irchoqlab o'zimizdan shakl. Bular o'zimizniki, oddiy qo'g'irchoqlar, o'zimizda Qo'qonda ishlab chiqarilgan. 9 ming so'm. 9 ming so'mdan. 9 ming so'm. Kichkinaroqini ko'radigan bo'lsa 5 ming so'm mana shu. 5 ming so'm. Eng arzoni hozir bizda shu bo'lib turibdi. 5 ming so'm. Bu tarafta ham bor mana mana qo'g'irchoqimiz. Shu bola yo'qsab ishlab chiqarilgan. Bu yumshoq, qo'li yumshoq buni. Sintifonli. Aha. Kirib ketsa, kirmoshni ketib qolaverasiz. Ha, yuvilaveradi. Zarari yo'q. 26 ming so'm narxi. 26 ming so'm. 26 ming so'm. O'zimiz o'zbek. Bizda ko'ylak kiyganlari ham bor mana. O'zimiz o'zbek. Nima desa, Malikaxon munosib shunaqa. 26 ming so'm. Malikaxonni ham bir ko'rsatib o'tib ketdik. Doktorligi ham bor, kiyim doktorligi. Buningiz ham shunaqangi narxi 25 ming. 25 ming so'm. Bu ham shu ani ko'rsatganimda ichida sintifonli bo'ladi. Bu orqalarida taraqchalar bor ekan. Taraqchasi bor ekan blektida. Bu 45 ming so'm. 45 ming so'mdan. Xo'sh. Endi yana nima? Bu narsalarimiz. Ha, mana shular. Batareykada tikadi materialni. Ipi bor. Mana do'stlar. Ko'rsatib o'tib ketyapmiz, tikadi ekan. Avtomat kir mashinalarimiz bor. 7 ming so'm. Batareyka qo'yiladi. Suv quyiladi, mana bu yerdan suv quyiladi. O'sha Обратный шлинчасы бар, суу чыгып кетер аркасынан. Барабан айланады, музыка. А, айланады, а? 7 000 сом экен, достар. Хош. Мана булар оша ашхана наборлар кисселарымызга коробка. Бу хакыйкыйды. Йо, бу пластмасы. Пластмасы. Расында шунака кылып берилипти. 22 000 сом. 22 000 сом. Нархы зор. Вообще нархы зор. Чемоданчаларыбыз бар экен, достар. Мана шу косметика ичиде набору бар. Тарогы, нимасы, аны. Mashinkalar ham bor ekan. Mashinka tapchichasi. Narxi 35 ming so'm do'stlar. Narxni o'zlaringni o'sha do'kon bo'lsa o'shalar bilan bir solishtirib ko'ringlar. Narxlar bo'yicha xudo xolasa o'sha qo'g'irchoqlarning turi bor do'stlar. Qo'g'irchoqlarimiz mana shular. Suvchadagi. Mana shu ya? Suvchada keyin pampers va pampersni qo'llaydi keyin. Vay. Mana shu malani. Narxi mana shu arzoni. Eng arzoni mana shu 105 ming so'm masalan. Zo'r puliga arziydi. Lekin mana mazza qilib tushunadi. Sifati ham zo'r. Narxi o'sib ketaveradi tepaga qarab 400 ming 500 minggacha bor. O'yinchoqlarimiz bor. Mana ularchi, mana u. Gapchi qizlarmi? Gapchi qizlar. Choyxonaga borgan gapchi qizlar mana. Sol atrofida o'tirishibdi. 34 ming so'm mana shu. 34 ming so'm ekan do'stlar, mana ko'ringlar. Juda zo'r narsa ekan. Ammo buni olib bersalar ham mazzada, mazza qilib o'ynashadi qizaloqlar. Keyin mana narsalarimiz bor aka, bular konstruktorlar. Bu 6 yoshdan katta bolalarga tavsiya qilinadi, o'sha balani motorikasini rivojlantiradi aka. Narxlari ozgina qimmat, lekin puliga yarasha. Bilsiz, Daniyani Lego firmasi bor, mana shu Lego brendi o'zi Daniyani brendi aka. 1932 yildan beri ular o'yinchoq ishlab chiqaradi. Dunyoda birinchi o'rinda turadi, eng qimmat brend o'yinchoq sohasida. Bu Xitoy ishlab chiqargan. O'shani lyuks kopiyasi, biriga bir. Uni narxi teng yarim narxidan arzon.
Lego brendi juda qimmat mahsulotlari. Ha, o'zi qimmat. Xo'p, bu sifati bir xil, lekin narxi arzon chiqarilgan. Buni 40 xil, 50 xildan ortiq assortimentimiz bor. Tek faqat orada turibdi-ku. Bu taraf o'g'il bolalarki, bu tarafda qizlarga terganmiz. O'sha eng arzoni 50 ming so'mdan boshlanadi, 500 ming so'mgacha bor. Yana bitta narsani sizga aytmoqchiman, ballarni nima deydi, aqlini nimasini oshiradigan shunaqangi o'yinchoqlar ham bor-ku. Hozir bormisiz narsa sizlarga? Kameramiz hozir kompyuterimiz bor, 3 xil kompyuterchamiz bor, plakatimiz bor. Agar nimasi ko'rsatib bir ko'rib ko'rsatib o'tib ketinglar shularni ham. Chunki hali ongini o'stiradigan o'yinchoqlar bo'ladi-ku, har xil. O'yinchoq juda ko'p do'stlar, o'zlari ham misol mana-manaqalar ham bor ekan. Bular ham zo'r narsa. Xo'p, aka, kompyuterimizning eng kichkinasi mana bu, 48 ming so'm. O'zbek tili, ingliz tilida ishlaydi, aka. Aha. Xo'p, mana 29 ta o'zbek harfi, 26 ta ingliz harfini o'rgatadi, sonlarni o'rgatadi. Aha. Xo'p, bu oddiyroq ko'rinishi. Sal murakkabroqga o'tadigan bo'lsak, mana bunisi. Bu ham o'sha zakaz qilib chiqarilgan imingni, nomi bilarjon. Ha, bilardim. Oldin Xitoydan kelardi, ruscha, inglizcha bo'lardi. Hozir o'zimizniki. Siznaka deydi, ko'pchilik siznaka desa biladi. Bu bilarjon bo'lib chiqqan. O'zbek tilida, ingliz tilida ishlaydi. Xo'p, 115 ta kartochkasi bo'ladi, 8 ta temaga. Masalan, yil fasllari, sonlar, harflar, asosiy narsalarni shu o'rgatadi, boshlang'ich. Undan keyingisi mana bu bor, rus tilida, ingliz tilida ishlaydi, noutbukka o'xshatib ishlatilgan. Xo'p, aka, mana buni funksiyalarini keladigan bo'lsak, 60 ga yaqin funksiyasi bor mana. Harflarni o'rgatadi, sonlarni o'rgatadi, so'z suzishni o'rgatadi, deyapti, tez aytishni o'rgatadi, o'yinlari bor. Keyin kalkulyatori bor, haqiqiy kalkulyatorga o'xshab ishlagan. Hozir mana shuni ko'rsatamiz. Mana bir mana shunday. Ha, bu kichkina monitorchasi bor. O'sha noutbuk. Endi balaga yetadi-da, bu ko'zini olmaydi, zarari yo'q hech qanaqangi. Yo'q, ko'zga zarari yo'q bu. O'sha Tetris ekraniga o'xshab ishlaydi, aka. Ha, yoritib tashlar ekan. Ekranni yorug'ligini o'sha boshqarish mumkin, kuchliroq, pastroq qilish mumkin. Hozir mana shunisi necha pul ekan mana shuni? Mana shuning narxi 373 ming. Lekin nima deydi? Foydali narsada bu. Men hozir ishonib so'radim, o'zimiz obunachilar bo'lsa ham, misol bir dona farzandingizga olib bersangiz ham aziz bo'lsa mana 373 ming, lekin shu bilan farzand o'zi qiziqishi biror narsaga baribir bo'ladi. Hozir bolalar to'g'risi telefon bo'lib, ozgina nima bo'lib qolyapti-da. Buni boshqa rangi ham bor, o'g'il bolalarga. O'g'il bolalarga bor. Bunisi necha pul ekan bunisi? Bunisi 210 ming so'm. 210 ming so'm. Bu ham zo'r ekan, lekin bu sal kattaroq ekanmi? Yo'q, mana oddiyroqlari bor, plakat. Plakatli bukvaryonik deymiz. O'sha rus tilida, ingliz tilida o'rgatadi bu ham harflarni, devorga osib qo'yiladi, 3 ta batareyka qo'yilib. Bale plakatni bosganda, harfni ustiga bosganda harfni aytadi. Bu zo'r ekan. Bu rus tilida ishlaydi. Mana zo'r narsa ekan. Ta rus tili, ingliz tili. Mana bunisi ham rus tili, ingliz tili. Narximiz 79 ming so'm, mana bu kattaroq, 70 ming so'm kichkinaroq. Mana shu ham zo'r ekan. Do'stlar, tavsiya qilamiz. Nima deydi? Farzandingiz uchun. Biz bu tovarni o'tkazish uchun emas, farzandingiz uchun. Juda yaxshi, foydali narsa. Misol ham arzon do'stlar, ham o'sha qo'p qo'ysalaring, balani o'zi bosib-bosib o'zi o'rganishni o'zi boshlaydi hamma narsa. Буквы, слова, цифры, цвета, скороговорки, поём песни. Harflar, hamma narsa bo'ladi. So'zlar, raqamlar, ranglar, tez aytish, qo'shiq aytamiz. Terovatni ham qilib berishdi. Asha, chatga qala rahmat. Mana shu o'yinchoqlaringiz, blaster avtomatlarimiz sizga hali aytganim, bular o'qi yumshoq bo'ladi, egiluvchan bo'ladi. Balaga tekkanda zarar bermaydi, qirmaydi, shilmaydi, albatta o'yib qo'ymaydi. Xavfsiz. Sifati zo'r lekin. Tasvasi yaxshi. Shu o'qi qo'yiladi, otadi. Kompressor bilan. Bular ruchnoy zaryad bo'ladi, qo'lda o'qlanadi, ya'ni 3-4 xillari bor, batareyka qo'yiladi, o'zini o'zi zaryad qiladi, o'qlaydi o'zini. Bu o'zining narximi o'sha? 18 ming so'm mana shu. 18 ming so'm. Buni qimmatligining sababi o'sha kattasi yaxshi. Kattasi yaxshi. O'zini ko'tarib ko'rsangiz, og'ir. Yaxshi narsa. Ha, lekin o'zi bilinadimda ushlasangiz, o'sha narsani o'zi bilinadi deysiz. Ha. Xo'sh, pultli mashinalarimiz necha puldan necha pulgacha shu? Mashinamiz hozircha eng arzoni bizda 46 ming so'mdan boshlanadi. Aha. U 8 minggacha bor. 8 minggacha bor, kattasi yaxshi bor. 46 ming so'mligi ham o'sha batareyka qo'yiladi. 10 ga chatga, orqaga olib yuradi.
Har xili bor, mana shu yerdan boshlangan, narxlar tepaga qarab o'sadi. 46 mingga ham misol, mana shu ham zo'r ekan. 105 ming. 105 ming simga mana shu zo'r ekan, mana shu. Zo'r sifat ham yaxshi. Ama litsenziyonli versiyalari bor aka, Mercedes. U qanaqasi o'yinda bo'lsin? Sizga nima qo'yib beraman, shot qo'yib beraman. Ko'raman hozir masalan. Mercedes firmasidan litsenziya olib, birga bir qilib ishlab chiqardim. Ha ha ha. Ozi shota versiya bitib ko'rib sizlar uchun. Qasmiy olib beraman aka. Ha, chiqaraman qaysi bilan aka? Mana shular hammasi litsenziyonli versiyasi aka. Birga bir haqiqiysi qanaqa bo'lsa shunaqa ishlaydi aka, zaryadkali. Mana shular ha. Mana og'ir mashinalarda endi. Mana shu og'ir mashinalar, furalar. Fura haqiqiy fura qanaqa bo'lsa, pritsepini ajratadi, pritsepini ko'tarib tushiradi. O pulti ham o'zi anchagina nimasi upravleniyasi bor ekanda, o'zi pultini. O pultini ko'ryapsizlarmi do'stlar, anchagina upravleniyasi bor ekan. Ancha og'irligi ham yaxshi bo'lsa kerak emas. Yaxshi aka. Narxi albatta chiroyli. 720 ming so'm. Ko'proq oluvchilarga albatta yana tushiladi narx do'stlar, bu o'sha 9% tushiladi deydi. Xo'sh, endi mashinachalarda men arzon mashinachalar bir aytib o'tkazsizlar. Hamma bobdi. Har xili bor. Mana 5.5 ming so'm degan. 5.5 ming so'm. Eng arzoni nechi pul mana shu? Eng arzonini ko'rsating. Eng arzonidan ham ko'rsataylik. Prosta ko'p kishi foydalanish uchun 2500 so'm. 2500 so'm mana shular ekan. Ko'proq olganga albatta yana ozmoz bo'ladi sizlar. Mana arzonlari ham bor. 5000 so'mligi bor ekan. 5000 so'm. Aka mana 5000 so'mga 6ta. Bir qancha olar ekansiz? Samolyotchasi bilan. Aman nimasi yaxshi ekan, og'irligi zo'r ekan. Damaschalar o'zimizni. Endi asosan narsalarni mana sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'tdik do'stlar. Menimcha hozir batta yursak yuraveramiz deganmiz, to'g'risini aytsam. Legolarni aytdik. Legolarimiz eng arzoni o'sha nech puldan dedingiz? 7000 so'mdan do'stlar. Eng qimmati 270 minggacha do'stlar. O'yinchoqlar mana ko'ryapsizlar. Bassellarni ko'rsatdik. Mana shu ko'chadagini ham bir ko'rsatib o'taylikmi aka, shuni. Mana shuni bir ko'rsatib o'taylik, mana shuni. Mana kachelacha bor ekan, shuni ham ko'rsatib o'taylik do'stlar. 420 ming so'm, 30 kilogacha ko'taradi aka. 30 kilogacha ko'tara oladi. Yaxshi zo'r. 420 ming so'm. Maytlari ashlaytadi. Ranglari bor. Ranglari bor mana. Keyin ana o'yinchoqlaringiz ham bor ekanda, velosipedchi, chunki bularni ko'rsatmadim. 230 ming so'm. Hali baqovat velosiped aka mana. Ha, bundan men Qozog'istonga jo'natdim. Jo'natdingizmi? Ha. Do'stlar, 72 kilo mandingizmi? 72 kiloni ko'taryapti. Mana ular ham bor ekan. Buni necha pul ekan? Bu 210 ming so'm. 210 ming so'm. Flamingo. Ha, flamingo. Cho'milishga, bassenga, xorigiga chiqaramiz. Xo'sh. Mana bu narsalarni ham bir aytib o'tib ketsiz. Bu bilsiz restoranlarda ovqatlar olib keladi-yu, mana shu aravacha. Uchida hamma narsasi bor ekanda buni. Nechog'i bor? 72 ming so'm aka. Voy, mana shu zo'r, narxi zo'r do'stlar. 72 ming. Hozir zakaz qilsalaring, masalan 2 ta 3 ta bundan yana tushadi. Ha, bu zavod narxi bo'ldi. Zavod narxida beramiz. Aksiyada. Ha, bu aksiyadagi narsalar. Mana bilsak-ki, meni kuxna deb qo'ygan gazna bu. Aha. Ovqat pishirishga 65 ming so'm, bu yaxshi zavod narxi. Zavod narxidan. O'zi baytdagilar asosan zavod narxini qo'yib qo'yilgan shekilli-a bular. Bu pasuda moykasi. Bor aka, rak binasi, mana suv chiqaradi bossa. Nasoschasi. 60 ming so'mmi? 60 ming so'm aksiya. Zavod narxi. Super narx. O'zi bu aka, Palesiya mahsuloti. Aha. Palesiya o'sha butun dunyoda 30 ta davlatda qo'shma korxonasi bor. Bittasi O'zbekistondagi. Aha. Bu mahsulot dunyoda 30 ta mamlakatda sotiladi aka. Kanada, Yaponiyada, butun Yevropada bor. Sifati zo'r aka. Do'stlar, aksiya bu shu do'konning o'zidan mana hozir bitta olsangiz ham shu narx, optim olsangiz ham shu narx berishyapti ekan. Endi mana ularni ham mana ham men ko'p kishiga qiziq bo'lyapti ekan. Bu manejlar, bolalarni sot qo'yishdi. Kattasi dermantindan ishlangani 140 ming so'm. Aha. Mana uni asosan sotuvchilar olishadi. Ha, bozorga. Trikotajchilar olishadi. Bu 85 ming so'm. Aha, tushunarli. Bu chechiroq qancha? Qiyonchamiz 100 ming so'm aka, bu kachina qiyoncha. Bu o'zimizdan shekilli emasmi? O'zimiz Qo'qonni mahsuli. Qo'qonni mahsulotlari. Mana bassellarda ochig'i do'stlar, hamma narsa bor. 2 yoshgacha, 3 yosh bolalarga mana kichkinasi aka, 95 ming so'm. 95 ming so'm. Kattarog'i bor, 185 ming so'm. Ha? Undan kattarog'i 300 ming so'm. 300 ming so'm. Tamam, bu ham mazza ekan.
Anolarda yani bir narxini aytib o'tsak. Qachog'imiz aka, eng kattasi mana 85 ming so'm. Aha, 85 ming so'm. Uloqqa tushiradi bu yana. Tayyor deydi, boqilgan. Kichkinalari mana 60 ming so'm. Har xilida. Aha. Ayiqchachi? O'sha 100 ming deydi, ana qo'ychamizning sheriklari. Ha, ayiqcha, ayiqcha. Kuchugami shu 100 ming deydi. 100 ming so'm. Ha, bu ham rasa boqilgan ekan. Alaba. Aziz do'stlar, aziz obunachilar, hammani Aziz do'stlar, aziz obunachilar, mana shu do'konga barchalaringni taklif qilamiz. Albatta kelsalaring, ukamiz kutib olishadi. Xudo xolasa bemalol kelib xarid qilasizlar, savdoni maza qilib ketasizlar. Mana basseynlarda aytdik-ku uni. Basseynni aytmadi aka. Aha. Bu razmeri 3.5 ga, diametri, chuqurligi 76 sm. Bu bizga ham bo'lar ekanda. Bemalol. 3 kishi bemalol sig'adi. Suv sig'imi 4 tonnaga yaqin. 3 tonna 800 aka. 490 ming. Ammo mana shu menga ma'qul keldi. Narxi zo'r ekanda. Narxi zo'r, o'zi ham yaxshi. Keng ekan, ekan. Bundan kichkinarog'i bor. 244 ga 61. Aha. 244 diametri, chuqurligi 61 sm, suv sig'imi 1 tonna 942 litr. Aha. Narxi 250 ming. 250 ming. Bundan nisbatan chuqurrog'i ham bor aka. 15 sm chuquri bor aka. Aha. Hop, 2 metr 44 diametri, chuqurligi 76 sm, salkam 2.5 tonna suv oladi aka. Hop, bu ham mana shu ham o'zi zo'r ekan. Narxi qanaqa buni? Hop, 380 ming. 380 ming. Buni adashib aytmadimmi? Bu 350 ming. 350 ga? 250 deb o'ylaydi. 380. Ha. 250 emas, adashib ketdim o'zim. 250 lik ichkarida ko'rsataman. Zo'r ekan mana shu. Zo'r ekan. Mana shunisi zo'r ekan. Do'stlar, masni ham bilasiz. Index firmasi hozir butun dunyoda eng birinchi raqamli basseyn ishlab chiqaradigan firma. Sifati yaxshi. Do'stlar, mana shuni agar basseyn olmoqchi bo'lsalar, mana shuni olinglar, chunki ha, mana shu firmani olinglar. I chuqurligi, imindan shuni hozir chuqurligi, kattaligi ham juda yaxshi ekan. Farzandlarga bo'lsa albatta manolar ham bo'laradi. 350 ming so'm deyshti. Unisi 380 ming so'm deysizmi? 380 ming so'm. Oilaga mana balajonlar uchun bular zo'r, lekin o'zingizga bo'lsa munosalar ham bo'laveradi. Maza qilib cho'milasizlar. Matras ham bor, yoy ko'rsat. Ha, matras ham bor. Mana bu matras aka, hozir pastga olib beraman. Ha, buni ko'rmabman buni. Matras. Matras. Bular ushib qolganlar, ko'tarib. Yengilgina deydi. Yengilgina, ichim bo'ladi aka. Ayshi, bir kishilik ekanda. Bir kishi deyman, otsam. Men shuni Moskvada olgandim, 2 kishiligini kattasini olgandim, u juda katta. Mana korobkasi shu. Ha, o'zi yaxshi narsa bo'ladi, shirib yig'ishtirsak. Ishi zo'r. Ana do'stlar. Mana albatta ayol kishini ko'rsatib qo'yibdi, lekin mana razmeri. O'lchamlari aka. 2 metr 3 sm uzunligi, 1.2 eni, balandligi 47 sm. 3 sm. Ishi zo'r. Narxi? Narxi aka 270 ming. 270 ming so'mdan. Do'stlar, albatta undan tashqari mana balajonlar uchun kichkina mana suv, hali chalikchalar chiqaradiganlar bor. Ha. Hozir men buni har xilidan buni qiziqroq bor. Hozir 1 minut ko'rsatdim. Bo'ldi, bo'ldi. Ammo erinmasdan ko'rsatishyapti. Do'stlar, barchalaringni taklif qilamiz, kirib, damda olib, xarid qilib, farzandlaringiz bilan kelib, Qo'qonli obunachilarimiz bo'lsa, barchalaring kelinglar. Mana farzand uchun yaxshi tanlov. Kirsalaring maza qilib farzandingiz o'ynab, tanlab, hamma narsani tanlab olib chiqib ketishadi. Maza qilib. Alay kichkinagina joyda nima qilib yurmaysizlar? O'sha adresda aytdik, mana Farobiy bozorimizni yoparasidagi do'kon. Shaqa kelsalaring mana Kiddi Kokand Kokand deb yozib qo'yishgan. Barcha narsani xarid qilib olib ketishlaringiz mumkin, aziz do'stlar, aziz obunachilar. Qo'ldan kelgancha mana ko'rsatyapmiz. Hozir sizlarga bitta yangilikni ko'rsatishyapti. Zo'ridan deyshti. Mana shuni tanishtirib o'tishadi. Kalaskachalar bor, do'stlar. Arzon mashina deysizlarmi, qimmatimi, eng qimmatimi, hammasidan bor. Ammo mana ularni rosa o'sha hamma nima deydi, cho'ntak bo'p ekan narxlari. Mana uni olib bersangiz albatta maza qilib minishadi. To'g'risini aytsam, o'sha zo'r narsa ekan. Ana bo'lmasam hozir qani bittasini. Oo! Bu vashi bu to'ylarga ham olib ketsa bo'lar ekanda. Toy bop ekanda mi? Ha, qaranglar do'stlar. Ana bo'lmasam. Yaxshi zo'r ekan. Buni videoni boshiga qo'yib qo'yman shekillar chiqarganingiz. Boshida chiqarib turmabsizman aka. Xo'sh.
Sizga ham rahmat, erinmasdan tushuntirdingiz hamma narsani. Endi do'stlar, batafsil ma'lumot aytyapmiz. Mana shu ekranda nomer, o'shanga telefon qilasizlar, nomerlar qo'yamiz. Har xil vertolyotcha deysizlarmi, samolyotcha deysizlarmi, tub deysizlarmi, jamiki o'yinchoq nimaki bo'lsa, hamma narsa bor. Kattasidan tortib kichikigacha bemalol zakazni berasizlar, hamma viloyatga chiqarib berishadi. Biz hozir iloji boricha dona narxini aytdik. Optim narxiga o'sha sotuvchilar chiqsa, o'zlar bilan suhbat qilib turib, eng arzon narxlarda barcha narsani xarid qilishlaringiz mumkin do'stlar. Sizga ham rahmat. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. To'g'risini aytsam, maza qilib hamma narsani tushuntirib berishdi. Mana shunday qilib olsak, hamma narsani tushuntirib berishdi aziz do'stlar. Xursand bo'ldim. Maza qilib hozir syomkani qildik, maza qildik to'g'risi. Sizga ham rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlar, kelinglar, mana kutib olishadi aka-ukalarimiz, xushmuomila, maza qilib, xarid qilib ketaverasizlar gazni bo'l. Uzoqdagilar zakazni beringlar, jo'natib berishadi. Hamma viloyatga dastavka bor, yo'l haqqi o'zlaringdan bo'ladi, uni kelishilgan holda. Ekranda nomerlar, nomerni aytvorsiz, eng oxirgisi. 91lik 145 0700. 0700. Shu bitta nomerni qo'yib beramiz, a? Yana bitta nomerimiz bor, 90lik. Aha. 506 17 12. 17 12. Rahmat sizga, sog' bo'lasiz. Maza qilib, nima qildingiz? Tinch bo'lasiz.